Salom do'ndiqchalarim. 2 oy oldin mana bu rasmdaqa to'lacha edim. Men raqsdan, fitnessdan tashqari nimalar ichdim, nimalar iste'mol qildim, sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Men ozayotganimda dieta qildim. Dieta qilayotgan paytim qo'shimcha vitaminlar kerak bo'ldi. O'sha vitaminlarga men bu kokteylimizni iste'mol qildim. Bu kokteylning ichida 23 xil vitaminlar bor. Oqsil, kollagen, hamma kerakli vitaminlar jamlangan. Dieta tutganingizda ovqatlanmaysiz. Ko'pincha o'zingizni och his qilasiz. Bu uni o'rnini bosadi. O'zingizni umuman och his qilmaysiz. Asosiysi halol sertifikatga ega. Kokteyldan keyin Mandrain Effect ichaman. Bu bomba. Ichingizni juda tozalab beradi, atiyoklarni qaytarib beradi. Juda ham zo'r, tanani tozalab, tiniqlashtirib beradi bu. Hammaga taniqli va buni o'zim ham ichyapman. Bunga talab kattaligi uchun topilishi juda ham qiyin. Menga Kamolaxon yetkazib olib kelib beryaptilar. Bunga addushi kattakon rahmat sizga Kamolaxon. Bu juda ham effektivniy, albatta ichishingiz shart bundan. Ichaklarimiz tozalangandan keyin kerakli vitaminlar ham chiqib ketadi. Undan keyin Beauty Blend ichaman. Bu juda ham vitamin, hamma chiqib ketgan vitaminlarni o'z joyiga qaytaradi. Terilarni osilishdan oldini oladi. Terimizni namlantirib, polni vitaminlarga to'yintirib turadi. Dog'larni, ajinlarni paydo qilishni oldini oladi. Juda ham foydali. Buning ichida kollageni juda kuchli. Men bu choyni sizlarga aytmasam bo'lmaydi. Bu choyimiz dieta tutganimizdan keyin ich qotishlar bo'ladi hammada. O'sha ich qotishni oldini oladi. Bu ozdirmaydi ham, semirtirmaydi ham, ichki organlarimizni bir yo'lga solib beradi. Yaxshi ishlaydi ichki organlarimiz. O'shaning uchun buni choy o'rnida ichdim. Eng oxiri meni sevimli singlim, buni hamma biladi. Immunitet tanqisligidan har xil kasalliklar bo'lishingizdan oldini oladi bu. Buni ichish shart dieta tutgan odam. Mana shu komplekt kimga yoqqan bo'lsa, pastdan raqamini qoldiraman. Meni nomimdan chiqsanglar 30% skidkada qilib beradilar.